Mana paytimda hammasi boshqacha edi. Tarakanlar shunchalik ko'pligidan biz hatto ularga ahamiyat bermaydigan bo'lib qoldik. Yo, to'g'ri, biz boshida kurashdik. Hamma narsa qilib ko'rdik. Yopishqoq skoch, tarakanga qarshi disklar. Keyin yana qanaqadir xitoycha bor. Xuddi yana qorong'u kuchdan saqlanganga o'xshirdi. Va yana tarakan yeydigan mushular boqardi. Lekin eng samarali uslub bu sprey edi. Spreydan keyin esa bir hokondoz tarakan o'liga yig'ilardi. Jonni! Lekin bir haftadan keyin ularning soni yana qaytib tiklanib olardi. Buni qilish oson edi. Shunchaki kechqurun oshxonaning chirog'ini yoq. Qochib qol! Xullas bizni tarakanlarga tupurdik. Lekin ba'zida ular juda ham haddidan oshib ketardi. Meni o'ldir, birodar. Bilasanmi, hayotdan to'yib ketdim. Keyin yana kattalar bizani qo'rqitishardi. Ularning aytishi bo'yicha, bir kuni uxlayotgan qizni qulog'iga tarakan kirib ketibdi. Keyin tarakan tuxum qo'yibdi, keyin o'sha tuxumlardan yana tarakanlar chiqdi. Ular ko'payib keyin uni miyasini yeb qo'yibdi.